Əziz yurttaşlar, bugünkü videoluk Urganch şəhrinin mərkəzində, yəni görüşmək mümkün Daritanın doğrusunda 5 qavatlı binamızda 3-cü qatında əcaib 4 xanalı kvartiranın icarə çıxdığına Daritan Savda məcmuası doğrusu ekan. Karın Tuyaq, bu tanısı ilə Əmulada Tex. Xullas şəhərinin mərkəzi Texnobazar. Nəsə içalları bilan toluq küntür bölsək, həmmə lokasiyasını belədir. Yine abunachilar kvartiranı to'liq tushuntirib bo'lsak, 5 qavatli binamiz 3 qatında 4 xona kvartiram ijara chiqdi. Ijara narxi 200 dollar, telefonlar aytaman 91 423 06 06 bilan bog'lansa. Birimiz O'zbekistonda dalonatilgan xontaxta gilamlari, xullas hamma sharoiti bor ekan. Televizor uchun alohida поставка larimiz qo'yilib o'tilgan, internet tarmog'i ulangan, hojatxonamiz, yuvinishxona bir yerda joylashgan, ayakli kafel, plastikni смеситель yaxshisidan, mana stollarimiz yine Royal firmaniki bor ekan yuzlik. Oshxonamiz jihozlansak, bu yerda 2 kamera LG firmani холодильник imiz bor, LG firmani kir mashinamiz bor, мойка miz, gaz plitamiz, печка miz bor. Xullas, aziz yaxshi o'lasizlar. Xullas, Fayzijon shahrini qoq markaz desak bo'ladi. Urganch davlat universitet Darital savdo Amir Temur istirohat bog'i bor. Birimiz yine zal qismimizga kelsak, zal qismidan keyin balkon, bu yerda уголок lar joylashgan, stullarimiz, bu yerda televizorlarimiz yine joylashgan Panasonic firmaniki. Bu xonamizga kelsak yine Jajji bolajonlar xonasi yine bu yerda ko'rsangiz mumkin. Bundan bir mebelning shu paytida trenddagi спальный variant ekan. Bu yerda yana jurnalli stol, dars televizor zonamiz. Endi narigi xonamiz o'tsak, oxirgi xona kattalar xonasi, endi yerda спальня miz. Shunda 3-qavat 4 xona narxi 200 dollar. Telefonla sizda 99 074 46 41 91 423 06 06 bilan bog'lansa. Agar kimdan kim ishini kvartira ijara beraman desa, har doimgidek xizmatdamiz. Kamina boradi, tushiradi, odam ko'p harakat qilamiz. Instagram, Telegram, YouTube kanallarına подписаться bo'linglar, подписаться bo'lib qo'yamiz. Sog'lik tomonlikda ko'rishguncha.